Qilmaymiz, katta qilsamiz. Sassiq joyda o'lib ketgim kelmayapti. Bu to'lib ketish xato вообще. Uzr, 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 rahmat. Ga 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 go. Tuz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamaysiz? Ishlar yaxshimi? Qalaysiz? Nima gap? Бля, мозги, Чё? Чё такое? Nima bu nima kaskalarda kirib kelyapti. Ishlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Qorong'i ham tushdi. Probka ham kamaygandir, ha? Gaplashishga hech kim yo'q bo'lsa kerak. Sergeli o'rgili. Mana shahar ikkinchi sassiydigan joyi mana shu bo'ladi. Bu nimaga sassiydi? Nimani hidi keladi mana shu yerdan? Qani topinglarchi? Bola. Voy, o'tib ketdingiz aka. Zo'rsiz. Man poyga o'ynamayman de. Unaqa odatim yo'q de. Тем более bunaqa probkada. Qayerdan kelib qoldi bu? Провокация. Это наглая провокация. Зачем ты меня провоцируешь? Зачем тебе это надо? Gaplashadigan odamlar yo'q. Hech kim bilan gaplashmaymiz. Bugun что-то hech kim настроение yo'q gaplashishga. O, Hozir eng dolzarb mavzu Scooter. Kovlanmagan mavzularni kovlash. O'sha sababiga hamma kovlab yotibdi. Dabdala, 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 kayfiyatim dabdala, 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 usti boshimdan o'zib keladi pul zabdala, dabdala, dabdala. Kayfiyatim dabdala, dabdala, o'zidan o'zi keladi hapsala, hapsala, dabdala, bo'lmasa bo'ldi ishni hammasi dabdala. Vap, vap. Nima? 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 Mana mana Bitta chaqib oladi, hozir yurasiz keyin. Deb. Kamerani. Bizda yo'q Charchamaylar. Qo'shiqlar sevgi haqida. Bizda qo'shiqlarimiz faqat do'st haqida. Qo'yib bersang aytadi axlat haqida. Bizda qo'shiqlarimiz yo'q sevgi haqida. Bizda yo'q qo'shiqlar sevgi haqida.